Mana endi suhbatdoshimizga yuzlanamiz. Suhbatdoshimiz shifokor, somnolog, tibbiy psixolog Dildora Amirjonova bo'ladilar. Dildoraxon, xush kelibsiz studiyamizga. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. O'tgan dasturimizda biz Dildoraxon bilan uyqu gigiyenasi haqida suhbatni boshlagan edik. Bugun esa ana shu mavzu dolzarbligi va ko'pchilikda qiziqish uyg'otganligi sababli yana ana shu mavzuni davom ettirishga kelishdik. Shundaymi, Jamshid? Shunday, Dildoraxon, savol tug'iladi o'zidan o'zi. Insonlar shu uxlashganda xo'rak ochadi, turli xil ovozlar chiqadi. Shu nimalar sabab bo'ladi? Bo'lishi bunaqa xo'rak ochishga, umuman xo'rak ochish bu kasallikmi yoki oddiy holat? Avvalambor savol uchun rahmat. Xurrak otish kam hollarda, ya'ni 5% hollarda alohida bir kasallik sifatida keladi. 95% holatlarda turli xil birlamchi kasalliklarni simptomi, belgisi sifatida keladi. Demak, bunga oddiy holat deb befarq bo'lmasligimiz kerak. Yo'q, bunga to'g'ridan-to'g'ri kasallik deb qarasangiz ham bo'ladi. Chunki bir alohida bir kuchli belgi hisoblanadi, ya'ni insonning hayotiga xavf tug'diruvchi bir belgi, ya'ni simptom hisoblanadi. Jamshid, xurrak otasizmi? Bilasizmi, ortiqcha vazn bo'lgan paytlarimda juda ham bundan qiynalgandim va vazn ketgandan keyin bu holat qaytarilmadi. Shuni ham bir savol tariqasida berib o'tmoqchi edim. Vaznni ahamiyatga ega ekanda xo'rak otishga. Albatta, birinchi o'rinda xurrak otishni birinchi sababi ortiqcha vazn deb aytiladi. Barcha manbalarda va amaliyotimizda ham ko'p ko'rganmiz. Ya'ni tana vazni indeksi normada 25 bo'lishi kerak, raqamlar bo'yicha hisoblasak. 30% dan oshgani bu xurrak otishini, demak, darajasini oshirib beradi. Tushunarli. Dildoraxon do'skamizda juda ham turli xil informatsiyalar, axborotlar o'ralgan. Keling, shularni birin-ketin tushuntirib bering, bizga juda ham qiziq. Albatta. Birinchi bo'lib bu normal nafas olishni rasm sifatida sxemasi ko'rsatilgan. Ya'ni burun orqali normal nafas olganda halqumdan havo hech qanday to'siqqa uchramasdan erkin ravishda o'tadi va o'pkalarga tushadi. Xurrak otishni asosiy sababi bu halqumni devorlarini yumshashi va tilchani uzunligi hisobiga bo'shashib qoladi va nafas yo'llari, yuqori nafas yo'llari torayadi. Va bu hisobiga o'tayotgan nafas qisman to'siqqa uchrab o'tadi va bu nafas to'siqqa uchragancha uchun vibratsiya beradi, tebranadi va bu xirab, ya'ni xurrak ko'rinishida ovoz paydo bo'ladi. Va hozirgi aytganimdek kasallik deb aytdim. Bu kasallik asosan uyquda obstruktiv apnoe sindromi deyiladi, ya'ni xurrak otish mobaynida qisqa muddatga nafas yo'llari yopilib qoladi va inson 10 sekunddan oshiq vaqt nafas ola olmaydi. Bu juda ham xavfli ekanda o'zini bir oqibatlari bilan, chunki 10 sekund miyaga kislorod bormayapti deb hisoblasak bo'ladi. Albatta. 10 sekund davomida tasavvur qiling, butun tana kislorodsiz qoldi. Kislorod bizga eng kerakli bo'lgan bir element. Ya'ni miya ham, o'pka ham, yurak ham, butun tana organlari aziyat chekadi va miyada gipoksiya hisobiga turli xil o'zgarishlar yuzaga keladi. Keyin yana bir savol tug'iladi, bu yotish ham ahamiyat egami? Yostig'imizda yotish albatta. Yotishni birinchi eng oddiy hamma qo'llay oladigan davolash usuli bu pozitsion terapiya. Ya'ni normada yotish, ya'ni to'g'ri yo'nalishda yotish. Albatta yonboshlab yotish tavsiya qilinadi xurrak otuvchi bemorlarga va albatta yostiqni pastroq, gavdasi bilan tengroq holatda qo'yish kerak. Baland yostiqda yotish xato. Ya'ni o'sha nafas yo'llarini tiqilishiga yana bitta sabab bo'ladi. Va chalqancha tepaga qarab yotganimizda o'zi mushaklar shundoq ham uyqu paytida bo'shashadi va undan tashqari tilimizni ildizi og'irlik kabi bosilib, nafas yo'llarini yanada toraytiradi. Shuning uchun yonboshlab yotish tavsiya qilinadi. Keyin eshitishimizcha ayollardan farqli o'laroq xurrak otish erkaklarda ko'p kuzatiladi, xosroq. Bunga nimalar sabab bo'lishi mumkin? To'g'ri aytdingiz, erkaklarda 40% xurrak otish uchrasa, ayollar 24%, ya'ni 2 barobar kamroq uchraydi. Bunga asosiy sabab albatta gormonlar birinchidan. Ya'ni erkaklarda yo'q, ayollarda ko'proq bo'lgan progesteron gormoni bunga go'yo biz nafas olishimizni normaga solib turuvchi mexanizmi bor, progesteron gormoni. Bu birinchi sabab. Ikkinchi sabab, ayollarda semizlik nisbatan tananing yuqori qismida emas, pastroq qismida bo'ladi. Erkaklarda tananing yuqori qismida semizlik bo'lgani uchun bo'yin kletchatkalar nafas yo'llarini toraytiradi. Va albatta nafas yo'llarini tuzilishi erkaklarda nisbatan bu moyilroq bo'ladi obstruksiyaga, ya'ni bekilib qolishga, xurrak otishga. Tushunarli. Bu rasmlardan biz nimani tushunib olishimiz mumkin? Bu rasmlardan biz xurrak otishni asosiy semizlikdan tashqari boshqa sabablar, ya'ni tilni
kattalashib borishi darajalari belgilangan, ya'ni akromegaliya deyiladi. Yoshi ulug' insonlarda gormonlar o'ynashi buzilishi hisobiga til kattalashadi, barmoqlar kattalashadi, burun kattalashadi va til o'z-o'zidan nafas yo'lini yana ham toraytiradi va nafas olish qiyinlashadi va tor yo'ldan albatta xurrak bo'lib chiqib keladi. Dildora, buni tadbirlar qanday bo'ladi? Oldini olish mumkinmi yoki operativ bir muolajalar nima bilan? Buni biz birinchi o'rinda sababi gormonlarni biz joyiga solishimiz kerak. Ikkinchi o'rinda operatsiya yo'li bilan ham davolasak bo'ladi. Tushunarli. Xurrakni shunda operatsiya yo'li bilan davolasa bo'lar Yo'q, ekan. tilni kattalashganini davolash natijasida Xurrakka o'zini ham shu operatsiya yo'li bilan Albatta, agar sabablari operatsiya talab qilsa davolanadi. Ya'ni lor organlaridan biror bir har xil patologiya, to'siqlar bo'lsa, aytganimizdek, bu yerda ko'rsatilgan yuqori tanglay bilan tilchani uzunroq bo'lishi, adenoid, ya'ni bodomsimon bezlarimizni kattaroq bo'lishi va tilni kattaroq bo'lishi, bu nafas yo'llari patologiyalarga kiradi. Buni albatta lor davolaydi operatsiya yo'li bilan. Tushunarli. Demak, har holda har qanday kasallikni oldini olish uchun birinchi o'rinda sog'lom turmush tarziga rioya qilishimiz, to'g'ri ovqatlanishimiz, doimiy jismoniy harakatda bo'lishimiz va albatta ortiqcha vazndan o'zimizni ehtiyot qilishimiz kerak ekan. Har qanday yoshda ham. yana to'ppa-to'g'ri gapingizga qo'shilaman. Endi bitta savol kelib tushadi. Xurrak ochish, nasl surish ota-onadan ham o'tishi mumkinmi bu narsa? Albatta, o'zi har bir kasallikda nasl omili birinchi o'rinda turadi. Albatta, xurrakda ham nasl surish ehtimoli bor. Ya'ni otada yoki boboda bo'lsa, albatta yo o'g'lida, yo qizida, yo nevarasida bu uchrab keladi, nasl suradi. Dildora, bu o'sha organlarning o'ziga xosligi yoki gormonlardagi disbalansni nasldan naslga o'tish natijasida xurrak ham demak kuzatuvchi bir kasallik sifatida nasldan naslga o'tadi. Albatta. Tushunarli. Mutaxassis sifatida mana bizni tomosha qilib turgan tomoshabinlarimiz orasida o'zi yoki jufti yoki bir farzandi yaqini xurrak otadigan bo'lganlarga bugun hozirdan boshlab qanday tadbirlarni tavsiya qilgan bo'lardingiz? Birinchi o'rinda tavsiya qilardim, albatta sport bilan shug'ullaning, sog'lom ovqatlanish tartibiga e'tibor bering, vaznni iloji boricha kamaytiring. Bundan tashqari, ya'ni alkogol, spirtli ichimliklar, chekish kabi zararli odatlardan voz keching va tungi sayr juda ham yaxshi yordam beradi kechasi yaxshi uxlashga va xurrak otmaslikka. Va albatta iloji boricha yonboshlab yotishga harakat qilish lozim. Endi biz bilamiz, Dildora, o'sha inson bir yoq tomonga yotganda yoki bir xil pozitsiyada yotganda bellarini og'rishi, yelkalarini charchash holatlari bo'ladi. Shuni bahona qilib ham shu yonboshlab yotishdan qochuvchilar bor yoki o'ziga qulay bo'lgani uchun. Albatta, sizni savolingizga javob beraman. Yevropada, Amerikada shunaqa bir pijamalar, maxsus tungi kiyimlar ishlab chiqarish yaratishadiki, orqa tarafiga, ya'ni bel tarafiga tennis koptokchasi kabi kattalikdagi modda tikib qo'yishadi. Bu majbur qiladi bemorni, kasalni yonboshlab yotishiga. Bu albatta noqulaylik tug'diradi, lekin sekin-sekin bora-bora bemor o'rganadi va bu albatta o'zini sog'lig'i uchun foydali. Tushunarli. Endi Dildora, hop xurrak otyapti, u o'zi bilmaydi, uxlagan odam xurrak qanchalik darajada xalaqit berayotganini bilmaydi. Xurrak otyapsiz deb gapiryapmiz, lekin u o'sha bunga ahamiyat berib, buni bir xastalik deb hisoblamayapti. Buni oqibatlari qanday? Biz nimadan qo'rqishimiz mumkin xurrak rivojlanganda? Buni oqibatlarida birinchi o'rinda yurak qon tomir kasalligi, bosh miyada qon aylanishini buzilishiga olib keladi. Eng asosiy belgisi asorati va o'sha aytganimdek gipoksiya, yetarli darajada kislorod yetib kelmayapti. Yurakka ham asorat beradi, bosh miyaga ham asorat beradi va albatta qandli diabet kasalligini keltirib chiqarishi mumkin insulin rezistentlik hisobiga. Gormonlarda har xil o'zgarishlar yuzaga keladi. Tushunarli. Demak, risoladagidek insonni nafas olish, to'lqinlanish mana shunday me'yorida va bir xil ko'rinishda ketishi kerak. Agarda u mana bu yoki bu ko'rinishdagi o'zgarishlar paydo bo'lgan bo'lsa, albatta biz o'z salomatligimiz haqida qayg'urishimiz kerak ekan. Albatta. Bilasizmi, Dildora, ba'zan Jamshid mana shu shifokorlarning tavsiyalarini eshitganimda-chi bir ziyrak tortaman-da. Biz har kuni ham, har kundalik hayotimizda ham o'z salomatligimizga bunchalik ahamiyatli emasmiz. Va lekin bir kun kelib oqibatlarda aziyat chekkanimizda shifokorlarning eshiklarini taqillatib, navbat ko'pligidan nolib, xafa bo'lishga ustamiz. Men o'zimdan kelib chiqqan holatda aytaman, Oydin Hayot Life jamoasi oilasiga kirganimdan keyin bu ma'lumotlarni olib, shifokorlarga, kelayotgan insonlarga savol berishga esankirab qolyapman. Shunaqa narsalar bor ekanki, sog'lig'imizda shunaqa detallari bor ekanki, men shaxsan o'zim ahamiyatsiz bo'lgan ekanman. Shuning uchun sizlarga tavsiyamiz, o'zimni
fuqaro sifatida tavsiyam har kuni Oydin hayot live ko'rishda davom etinglar. Albatta va biz doim qaytarishdan, takrorlashdan charchamaymiz. Siz bizni nafaqat eshiting, nafaqat tomosha qiling, daftarlaringizga, telefonlaringizga yuklab olish bilan chegaralanmang. Aksincha, har kuni Oydin hayot live dasturi mutaxassislari berayotgan tavsiyalarni hayotingizga albatta tatbiq qiling. Shundagina ular ish beradi. Aks holda bu dunyoda bironta kasal yoki bironta baxtsiz odam bo'lmagan bo'lar edi. Eshitganlarimiz o'z-o'zidan ro'y beradigan bo'lsa. Didoraxon, siz bilan hamkorligimiz boshlangandan shaxsan o'zim juda ham xursandman. Ko'p foydali tavsiyalar olyapman. Uni uyda ham tatbiq qilishni boshladim. Demak, o'sha pijamani orqasiga cho'ntakcha tikib, ichiga tennis koptugini joylashtirishgacha oilada yetib boryapti. Demak, o'ylaymizki, siz bilan hamkorligimiz davom etadi va bizni tomoshabinlarimiz sizni ko'rishganda sizdan olgan tavsiyalarni olib, sizni duo qilib qo'yishadi degan umiddamiz. Rahmat. Bugungi ishtirokingiz uchun minnatdorlik bildiramiz. Sizni tomosha qilib turganlar bor. Avvalambor sizlarga katta rahmat kuzatuvchilar. Bizani albatta tavsiyalarimizga e'tibor berib, ularni hayotingizda amalda qo'llasangiz, biz bundan faqatgina xursand bo'lamiz. To'g'ri aytasiz. Rahmat ishtirokingiz uchun. Salomat bo'ling. Rahmat. Azizlar, bizda esa qisqa tanaffus.